Qimirlama, qimirlama, mana qaychini uchi o'tkir. Ona, bittaroq olib keldim. Olib borib berda, pulini qaytarib olib kel. Pulga mana yeb kelaman. Qoshni tomirini yeb, pulni qaytarib olib kel dedim man senga. Hop. Qimirlavermasan ham. Och, og'zing och. Tishlama qo'limni. Mahkam ushla, e. Buni мороженое yeyishdan oldin o'ylash kerak. Och. Endi sen og'zingni och. Och. Voy, qayerga qochyapsan? Ana shira qo'yganim kerak ketdi bu. Mana shunaqa paytda mana kerak bo'ladi bu. Ko'tar, bo'yning ko'tar. A, yaxta ekan. Ha? Issiq bo'lsinmi? Qizi yopdi endi. Bir yoqda bir qizdiryapti deysan. Qitiqim kelyapti, aya. Qimirlama, yot. Aqlingga shashka o'ynasa bo'lar ekan, a? Qani, shashka o'ynay, jinnimisan, bo'lmaydi-ku. Mahkam yo'q, bu aytyapti-ku. A, jim o'tirib chiqyapti o'zi. Qattiq qilyapsan. Nima qildilaring yana? Kon kirgan oyog'iga. E, shoshma. Ona, keling, keling, keling. Ona, aytdilar, hidlay, kallasi shamollashdan ol ekan. Yaxshilab hidlasan. Ya ko'zimga kirdi. Ay, chuqur chuqur hidla. Burning achib ketishi kerak. Uyga ham olib kir, viruslar o'lsin. Yana ehtiyot bo'l, cho'g'ini yerga tushirma. Hay. Nima, shalg'am yemayman, kartoshka yeyman. Kim aytdi shu gapni? Nimani yemaysan, shalg'am yaxshi-ku. Зубной pasta qayerga qolibdi endi? Kim aytdi senga issiq choynakka tek deb? Ha, man bilmadim-da. Nima bo'ldi buningga? A, qo'shnini сварка siga qarabdi. Ay, og'riyapti. Jim. Qo'limdan ari chaqib oldi. O'l arini uyini kavlamay. Bor, ukang qo'liga loy sur. Ha. Ha, Tozajonga tegdi bu sumarlar. Aka, o'zi shunday qilinadimi? Man bilaman, shunday qilinadi, qil tamom. Ay, loyni shunday shuvaydimi? Ay, bular odam bo'lmaydi bular. Yoshlik sani o'ylamagan.